O'cha. Ты откуда? Грыжа bilan kelganman. Qayerdan? Buxorodan kelganman. Ye. Rossiyadan ko'rib yurardim, o'shanga keldim. 3 kun bo'ldi kelganimga esa. Yo'q, nima bo'lyapti? Og'riyapti. Грыжа ana bu bir nima qiladi, chap oyog'im ishlamay qoladi, yurolmayman, даже tualetga ham chiqolmayman. Hozir o'ng oyog'im, ikkalasi ham bo'lgan. Og'riq bo'lyapti. Og'riq, ha. Birinchi seans bu. Ha, birinchisi. Chap oyog'imni qorinchasi bilan soniga ko'p beradi. Hozir ko'rchi. Ishlamaydi. Qorinchasiga yo'q og'riq. Ha? Nima? Yo'q og'riq. Nima yo'q? Og'riq yo'q. Hozir bormidi? Yo'q. Hozir bormidi? Ha, bor edi, o'tiraman, o'tiruvdim. Ye, tavba, tavba. Что-то aldayapti. Ay, ozgina ana sherimga bor, endi massaj olganim uchun o'sha og'riq beryaptimi nimada? Endi Oyog'im ko'rchi. og'riq qolgan. Ye, ibi. E, ating nima ating? Ana sherimga. Isming nima? Munira. Munira. Umid. Endi ko'rchi. Ha, shunaqa qilsam qilolmasdim-da. Ha, ye, mana kelin salom qilib berasanmi? Yaxshimisan? Bilaman, yaxshi. Bitta seans. Rossiya qayerdansan? Rossiyaga Ximkida ishlayman. Ximkidami? Moskva o'zida. Baxtli bo'lgansan.